Qani, iching qani, aka? Endi ushlang, aka, buni. Siz birinchidan odam urib yubordingiz, ikkinchidan esa spirtli ichimlik iste'mol qildingiz. Yoki mashinangizni menga berasiz, yoki ГАИ chaqirtirib, jarima maydonchasiga qo'yaman, aka. Nima? Ichganman? 40 million so'm foydaga olgan Chery Tiggo 2 Pro avtomobilimni senga beramanmi? Ha. To'xta. Молодец, pul ishlashni zo'r yo'lini topibsizlar. Birinchidan, mana bu passajir сиденье. Ikkinchidan, Yangiariq avtosalondan kelib olgan 40 million so'm foyda bilan olgan Chery Tiggo 2 Pro'mni senga beramanmi? Ha, to'g'ri eshitdingiz, akam. Chery Tiggo 2 Pro avtomobili endi 40 million so'm foydasida kelib xarid qilib ketishlaringiz mumkin. Shuningdek, 1 yildan 5 yilgacha рассрочка tartiblari ham bor. Sizlarni номер 1 bo'lgan avtosalon Chery AD Master Samarqand, Yangiariq, yangi запчасть bozorida kutib qolamiz.